Biz iqtisodiyotimizni yanada erkinlashtirish, tadbirkorlarga keng yo'l ochib berish siyosatini bundan keyin ham qat'iy davom ettiramiz. Hal qiluvchi ahamiyatga ega bu sohani har tomonlama qo'llab-quvvatlash, uning oldida paydo bo'ladigan to'siqlarni butunlay olib tashlash masalasi davlat rahbari sifatida mening doimiy e'tiborim va nazoratimda bo'ladi. Yana bir bor ta'kidlamoqchiman. Tadbirkor yo'liga to'siq bo'lishni davlat siyosatiga xiyonat deb qabul qilamiz bundan keyin. Bitta narsani bilinglar, mana shu hamma qabul qilayotgan masalalarimiz bu tadbirkorlarga juda katta yo'l ochib berish. Juda ko'p tadbirkorlarni shu vaqtgacha o'zimiz qiynadi, qonunlarimiz qiynadi, muhit qiynadi. Bizdagi hozirgi bizni ota-bobomizdan qolgan bizni umuman O'zbekistonda bo'lgan boyligi hozirgi xalqimizni yashash darajasiga hech to'g'ri kelmaydi. Agar biz haqiqatda O'zbekistonda bo'lgan boyliklarni hozirgi mana shu fanimizni rivojlantirib, farzandlarimizni tarbiya qilib, tadbirkorlarga yo'l ochib berib, men bejiz aytmayapman, yana tadbirkor bizni ertaga boqadi. Mana shuni hamma bilish kerak. Kattami, kichikmi, qandaqa lavozimdan qat'iy nazar. Yana takror aytaman, tadbirkor yo'liga to'siq bo'lish davlat siyosatiga xiyonat. Yana 10 ta qaror, farmon qabul qilamiz. Nimaga? Endi Sholkovy putti deb gapiradi, Samarqand, Buxorolarda bizda otalarimiz qanday tadbirkorlik bilan qaysi yo'llar bilan borib savdo sotiq qilganini hamma biladi-ku. Hamma uni nima qilgan? Davlat qo'llab-quvvatlagan. O'sha yerda hukmdorlar qo'llab-quvvat, tuyalar bergan, hamma sharoit, lashkarlarni bergan, hamma imkoniyatni yaratgan. Bizdagi nima? Hamma bechora tadbirkorga oyoqqa kishan. Shuning uchun nima uchun men buni kuyinib gapiryapman? Iqtisodiyotimizni barqaror qilishimiz, hozirgi qo'ygan rejalarimiz. Mana biz bu yil birinchi qadam qo'ydik. Bu konvertatsiya u birinchi qadam. Endi juda ko'p ishlar qilishimiz kerak. Xolagan odam, xolagan davlatdan, xolagan tadbirkor mana nechta davlatga borib taklif qilyapti. Keladi ertaga ular. Ertaga u aeroportda bir kechirasiz, katta narsa o'tirib, "Sen kimsan?" deb o'tirsa, qonunni bilmasa, darrov samolyotga o'tib qaytib ketadi. Bu qanaqa davlat ekan deydi. Nima uchun men o'zim aeroportga boryapman? Nima uchun aeroport rahbarlarini o'zgartiryapman? Yerdan boshlanadi, ostonadan boshlanadi. Hamma noinsoflik tadbirkorlarga. Ostona ochiq bo'lib, halol bo'lsa, agar tadbirkorlarga biz hammamiz ko'mak bersak, natijamiz mutlaqo boshqa bo'ladi. Bunga munosib ham tadbirkorlar bor, ham xalqimiz shunga moyil, bizning qonimizda bu narsa bor.